mobaynida qanaqa o'zgarishlar bo'ldi sizda? O'zgarishlar juda ham sezilarli bo'ldi. Mashalloh. Kechqurun shu asabiylashib turishlari yo'q bo'ldi-da. O'zidan o'zi nima yig'lab qolarmidi? Yo'q, asabiylashib, jahl qilib uyg'onardi-da. Kechasi. O'shanga yurardi yordam berganda, asabiylashibdi. Keyin shu lichinadan keyin yo'q, ko'z tegmasdan ishtahasi ham ochildi. Mashalloh. Adasi bilan sezdik. O'zi so'rayapti-da, ovqatlarni ham, kechasi ham yaxshi qilyapti. Ha. Keyin tishini g'irchilatishlari bormidi? Bor edi. Yaxshigina bor edi. So'ligi ham oqarmidi? Ha. Hozir ular qanaqa bo'lyapti? Yo'q, kamaydi, so'l yoqishi kamaydi. Chunki ertalab posteli sirazi bilinadi-yu, anaqa postelidan. Dog' bo'lib qoladi. Kamaygan so'l yoqishlari, g'irchilatishi почти yo'q bo'ldi-da. Mashalloh. Atilab kuzatdim-da kechasi. Turib qarasam yo'q, xotirjam yaxshi uxlayapti-da. Bola uspokоиться qilyapti, maza qilib uxlayapti, kislorodniy голодание